Assalomu alaykum. Yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Shavkat Mirziyoyev 14 sentyabr kuni Turkmaniston Vazirlar Mahkamasi raisining o'rinbosari Esenmurat Orazgeldiyevni qabul qildi. Ma'lum bo'lishicha uchrashuvda ko'p qirrali O'zbekiston-Turkmaniston hamkorligini kengaytirishning amaliy jihatlari ko'rib chiqilgan. Esenmurat Orazgeldiyev O'zbekiston yetakchisiga qabul uchun minnatdorchilik bildirgan va Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhammedovning salomini yetkazgan. Qayd etilishicha Toshkent shahrida o'tkazilgan ikki tomonlama hamkorlik va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha qo'shma hukumatlararo komissiyalar yig'ilishlarining asosiy natijalari to'g'risida ma'lumot berilgan. Bundan tashqari O'zbekistonda o'tkaziladigan sammitga puxta va har tomonlama tayyorgarlik ko'rish va madaniy gumanitar almashinuv dasturlarini ilgari surish muhim ekani ta'kidlangan. Shavkat Mirziyoyev 14 sentyabr kuni Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin bilan telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, muloqotda O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashning dolzarb masalalari muhokama qilingan. Afg'onistonda vujudga kelayotgan vaziyatni hisobga olgan holda mintaqa kun tartibidagi masalalar yuzasidan fikr almashilgan. Shuningdek, ikki davlat rahbari bo'lajak oliy darajadagi uchrashuvlar rejasini ko'rib chiqqan. O'zbekiston prezidentligiga saylov uchun 5 ta partiyadan nomzodlar ro'yxatga olindi. Bu haqda Markaziy saylov komissiyasi axborot xizmati xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, Markaziy saylov komissiyasi qaroriga muvofiq 24 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan prezident saylovlarida ishtirok etadigan nomzodlar ro'yxatga olingan. Saylovda nomzodi qo'yilgan partiya vakillari quyidagilar: Milliy tiklanish demokratik partiyasidan Alisher Qodirov, O'zbekiston ekologik partiyasidan Nazrulla Avlomurodov, Xalq demokratik partiyasidan Maqsuda Vorisova, Adolat sotsial-demokratik partiyasidan Bahrom Abduhalimov, O'zbekiston liberal demokratik partiyasidan Shavkat Mirziyoyev. Eslatib o'tamiz, avvalroq O'zbekistonda siyosiy partiyalar prezident sayloviga o'z nomzodini ko'rsata boshlagani xabar qilingan edi. O'zbekiston 14 sentyabr kuni Afg'onistonga 1.3 ming tonna oziq-ovqat va tibbiy buyumlar yetkazib berdi. Bu haqda Taliban harakati madaniy komissiyasi boshlig'i o'rinbosari Ahmadulloh Vassiq xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, gumanitar yordam materiallari 14 sentyabr seshanba kuni Mozori Sharifda Taliban harakati rasmiylariga topshirilgan. Insonparvarlik yordamini berishda O'zbekiston prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Ismatilla Ergashev, Surxondaryo viloyati hokimi To'ra Bobolov va boshqa rasmiylar ishtirok etgan. O'zbekistonda 26 sentyabr Davlat xavfsizlik xizmati organi xodimlari kuni etib belgilandi. Ma'lum bo'lishicha 26 sentyabr kuni Davlat xavfsizlik xizmati organi xodimlari kuni etib belgilangan. Ta'kidlanishicha, davlat rahbari Shavkat Mirziyoyev bu bo'yicha qonunni imzolagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Senat yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati organlari xodimlari kunini belgilash to'g'risidagi qonun muhokama qilingani hamda qonunda 26 sentyabr kunini Davlat xavfsizlik xizmati organlari xodimlari kuni sifatida belgilash nazarda tutilgani xabar qilingan edi. Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Qozog'iston poytaxti Nur-Sultondan Markaziy va Janubiy Osiyo davlatlari qurolli kuchlari bosh shtablari rahbarlarining konferensiyasi bo'lib o'tdi. Ma'lum qilinishicha, Qozog'iston, Qirg'iziston, Pokiston, AQSh, Tojikiston va O'zbekiston vakillari mintaqadagi xavfsizlikni, jumladan, Afg'onistondagi vaziyatni muhokama qilgan. Qayd etilishicha, konferensiya davomida ishtirokchilar zamonaviy tahdid va xavflarga qarshi kurashish masalalarini, shuningdek, mintaqaviy tuzilmalarning, jumladan, kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkiloti va Shanghay hamkorlik tashkilotining mintaqa xavfsizligini ta'minlashdagi o'rin va rolini ko'rib chiqqan. Ta'kidlanishicha, ushbu konferensiya 2015 yildan buyon mintaqa mamlakatlarida ham, undan tashqarida ham o'tkazib kelinmoqda. Birlashgan Millatlar Tashkiloti iqlim o'zgarishining inson huquqlari buzilishiga olib kelishini ma'lum qildi. Ma'lum bo'lishicha, ekologik o'zgarishlar jamiyatdagi keskinlik va tengsizlikni kuchaytirishi mumkin. Shuningdek, iqlim o'zgarishi kambag'al mamlakatlar aholisi uchun juda yomon oqibatlarga sabab bo'lishi aytilgan. Bu ma'lumotlarni tashkilotning inson huquqlari bo'yicha oliy komissar bergan. Vakilning so'zlariga ko'ra, tibbiy resurslarning yo'qolishi, ifloslanish va iqlim o'zgarishi birgalikda insonlarning yetarli oziq-ovqat, ta'lim, uy-joydan mahrum bo'lishiga olib keladi. Bu esa inson huquqlarining buzilishi hisoblanadi.
xavfsiz, toza, sog'lom va barqaror muhit bu inson hayotining asosiy shartidir degan komissar. Microsoft kompaniyasi asoschisi Bill Gates insoniyat keyingi pandemiyalarga tayyor bo'lish uchun nima qilishi kerakligini aytdi. Uning fikricha, agar insoniyat 100 kun ichida vaksina yaratadigan darajaga yetib borsa, keyingi pandemiyalarga tayyor bo'ladi. Gates hozircha bu yo'nalishga yetarli e'tibor berilmayotganini ta'kidlagan. Men hozir pandemiyaga kutilganidan kamroq tayyorgarlik ko'rilayotganidan biroz xavotirdaman degan Gates. Uning qo'shimcha qilishicha, insoniyat 100 kun ichida butun dunyo aholisini emlash uchun yetarlicha vaksina ishlab chiqarish salohiyatiga ega bo'lishi kerak. Buni amalga oshirish mumkin degan milliarder. Xitoyning Kobuldagi elchisi Van Yu Taliban harakatini Afg'onistonda yangi hukumat tuzilgani bilan tabrikladi. Bu haqda harakat matbuot kotibi Muhammad Naim xabar berdi. Uning so'zlariga ko'ra, Afg'oniston Islom Amirligining tashqi ishlar vaziri Amirxon Mutaki Kabulda Xitoy elchisi Van Yu bilan uchrashgan. Jarayon davomida Xitoy elchisi Afg'onistonning yangi hukumatini tabriklagan. Ta'kidlanishicha, Van Yu Xitoy Afg'oniston bilan gumanitar, iqtisodiy, siyosiy hamkorlik va aloqalarni rivojlantirish hamda mustahkamlashda davom etishini aytgan. Shuningdek, Afg'onistonga har tomonlama ko'mak berishini bildirgan. Xitoyning sharqiy sohillariga kuchli chantu to'foni yopirildi. Ma'lum qilinishicha, Shanxayda 24 soat davomida yomg'ir yog'ishi tinmagan. Tabiiy hodisa oqibatida 330 mingdan ortiq odam qirg'oq bo'yidagi hududlardan evakuatsiya qilingan. Shuningdek, Shanxaydagi sayyohlik obyektlari yopilgan va ishlovchilarga yomon ob-havo sharoitida masofali ishlash rejimiga o'tish maslahat berilgan. Shanxay va qo'shni viloyatlar hukumati parvoz va poyezdlarni bekor qilgan, bolalarni uylariga jo'natgan. Hukumat shuningdek shaharning janubiy tumanlariga xizmat ko'rsatadigan ba'zi yo'nalishlarda jamoat transport harakatini ham cheklagan. Eslatib o'tamiz, avvalroq bu tayfun Tayvanning sharqiy sohiliga yopirilganda hamda transport harakatini to'xtatib, elektr ta'minoti uzilishlariga olib kelgan edi. Bir qator mamlakatlarning Instagram ijtimoiy tarmog'ining foydalanuvchilari xizmatdagi nosozliklar haqida shikoyat qilmoqdilar deb xabar berdi mashhur internet resurslarining nosozliklarini va uzilishlarni kuzatadigan veb-saytlardan biri. Ma'lum bo'lishicha, Instagram Toshkent vaqti bilan taxminan soat 21:14 da ishdan chiqdi. Muammolar asosan AQSh, shuningdek Germaniya, Kanada, Buyuk Britaniya, Gollandiya va Italiyadagi foydalanuvchilarda kuzatildi. Ma'lumotlarga ko'ra, foydalanuvchilarning ko'pchiligi dastur, shuningdek veb-sayt va avtorizatsiya bilan bog'liq muammolardan shikoyat qilganlar. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.